Onam meni tushunmayapti. Dadamniku gapirmasa ham bo'ladi. Butun dunyo menga qarshi. Nima qilishni bilmayapman. Ayniqsa hammadan nafratlanib ketyapman. O'spirin bu davrda o'ta ta'sirchan bo'ladi. 15 yil 15 yil bo'ladimi? 15 yil bu davrda yurish. Bu o'tkinchi davr, bu holatda ota-onalar shunchaki bu o'spirinni tushunishi kerak va bu narsa sabr qilib turishlari kerak. Madina opa aynan mana shu o'smirlik davrida ayniqsa ideallashtirishga juda e'tibor qaratishadi. Ideal nima degani? Eng ideal inson dunyoda kim? Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Demak, hamma narsani ortida islomiy tarbiya. Qazoya qadar peshonaga yozilgan bu Alloh taqdir qilgan narsasi baribir amalga oshadi. Mehrni ko'chadan qidirmaslik kerak degan narsalarni ko'p kitoblarda o'qiganman. Sizni seni yaxshi ko'raman degan so'z eshitganmisiz ibora? Yo'q. Tilda ifodalay olmaganini, demak, bular ham o'zini ota-onasidan bu gaplarni eshitmaganligi sababidan. Biling, ota-ona doim farzandini cheksiz muhabbatni yaxshi ko'radi.